Endi Dubay, Las Vegasga borib pul xarajat qilishni hojati yo'q. Hammaga assalomu alaykum, o'rtoqlar. Endi o'zinglarni Dubay, Las Vegasinglar bo'lishi mumkin. Bizada bugun sotuvda 127 kvadratli kvartira, ЖК Utaorda joylashgan. Esinglarda bo'lsa, birinchi kvartira bir haftada sotilib ketgandi, endi ikkinchisiga ulgurib qolishinglar mumkin. Inshaalloh, hammamizga shunaqa fayzli xonadonlar nasib qilsin. Juda ham zo'r. Bu bizani zal, кухня совмещен qilishgan. Mana bu detallarga bitta baho berib o'tasizlar, как будто samolyotda o'tirganday bo'lasizlar. Rostakamiga samolyotni вид ini beradigan, samolyot atmosferasini beradigan kvartira. Родительский спальня, панорамный вид bilan. Dizayn interyeriga просто gap yo'q. Hamma бытовая texnikalar немецкий, американский, o'zimizni bitta mahsulotni ham ishlatmagan. Ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, pastda описание da nomer qoldiraman, inshaalloh telefonlashib kelaverasizlar. Bu bizani детский. E'tibor bergan bo'lsanglar, har bitta xonada панорамный вид qilib qo'yishgan. Kvartiramiz круговой balkon bilan jihozlangan. Гостевой санузел. Inshaalloh, hammamizga nasib qilsin. Kvartira yoqqan bo'lsa, максимальный лайк, kommentariy yozishni esinglardan chiqarmaysizlar. Videoni shunaqa необычный, эксклюзивный kvartira qidirib yurgan tanishinglarga jo'natasizlar.